Натяжной потолок ni men sizlarga eng arzon joydan topib qo'ydim. 55 ming so'mdan usta haqqi, саморез i, рейка si, натяжной потолок i bilan olib borib, однотонный sini o'rnatib berishadi. Bu Ramazon oyi ichi amal qiladi. Undan keyin kelishilingan narxda eni 6 metrgacha bo'ladi. Undan tashqarisi bu yoqqa ketaveradi. Xohlasangiz, zavodingiz bormi yoki mahallangiz bormi, xohlagan gulingizni ham bosib berishadi. Bu печать liklari 100 ming so'mdan 140 ming so'mgacha bo'ladi. U o'zingizni didingizga moslab xohlagan rasmda, shaklda bemalol tushirib berishadi. Yana bir ma'lumot unda aytib o'taman. Фото обои degan narsa bor. Ustalar juda yaxshi biladi. Bu 7 dollardan 15 dollargadir hozirgi kunda juda ham hit bo'lyapti. Ustalarni ham hamkorlikka chaqirib qolamiz. Bu Andijonda o'zida emas, balki Flex Look'ni Farg'onada ham filiali bor. Umuman O'zbekiston bo'ylab bemalol hamma joyda kelishilingan narxda borib xizmat ko'rsatishadi. Bunday keng assortimentga ega bo'lgan birinchi qo'l Flex Look'ni manzilini aytib o'taman. Andijon tuman Oqyorda, Andijon magazindan o'tganingizdan keyin Obod masjidiga yetmasdan biz Telegram kanalimizda lokatsiya qoldiramiz va telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon qilib maslahatlashib kelishingiz mumkin. Albatta arzon holatidan foydalanib qoling.